bu darsimiz ko'rib o'tmoqchi bo'lganimiz shu qur бір va bir qism alaydi balgilarni қалған masalan men qolғan bір қaтар arпlarni kirgizy kirгіzдiм bunға bіз біліз құр tish үhіn biz inter кkнопкасын басамыз ішкіыда і іп қалdы andі biz yana bir xil usulda biz shift knoпkasini bosib turib andan enter knopкkasini bu shu ustin qurni astinqi astinqi mush oring'ilari tushdi endi kiriz bormana qarasaq bu aralig'idaarlda araliq yo'q lekin ma oralig'idachong araliq qoldi bukn yani ishlatilishi endi biz buni kodin qarsa bu məsələ bəlkə HTML ügun paqla bunu bildi. Mayada mə bir qurulan, mayı qurunun ötürüsü ki, quratlaş belkisi qarağamasaq bu yerdə pinşil tibdi. P ilə yantısıq p, -yan p barqlıq quratlasaq biz məxl quratlaş məqsəd etməliyik biz. Amdi BR b BR ilə p BR arqlıq biz quratlaşsaq bu barqlıq quratladığını biz tüvəndlikdə shu arlaqasnimayli shuniki astin qismi bilan quratishmasligtaakanmiz bu bizniki shift knopkasini ishlatilishi andubalglarni qistirish endi buni qandaqa qilganda qistirish bud qarsaq mani yeyib ochaylik buydabalga deb m bir buyruq bo bui qarsaq tonta ko'zda chiqdi endi bu yoqda bizga nurg'il'an har xil belgilarni ta'minlab olgan bo'ldi hni l ostiga surib o'zimizni ir' da anslai andi muda shuninki birqatar arіп belgilar shu musa nusqalar tarmoq to'plamlari жig'iлған бoлlдыi bu yda biz өзzimіz hаl han беlgіlarnі қысы са buнi қokақ қысыра болды я қарасақ bu i yo болmаsа buны таnағаннан kеyін qistirish Ma, man bqisirs bo'ldi degandek bu shu o ishlagandiki boshqa har xil belgilar qistirlishi e, mshi almashtirib turib biz bu yerda nurg'ilgan belgilar bo'ldi o'zimiz qolgan belgilarni tepishi tanlaymiz bu yoda shui xat nusxasi bilan shu xat nusxasiga nusqasi shu belgilar to'plamidanki turkumdir bo'lgan bo'ldi shuni o'zimiz ayirib turib o'zimiz qolgan o'zimizga lozim bo'lgan belgilarni qistirib ishlatsak bo'ldi buar xil belgilarni qistirilishi jarayoni anda shunaqa qilib bizning matui boidiki yiziq tayyorlash to'g'risida so'zlaydigan dasmlasdi biz bunida yiziqlarniki rangini o'zgartirishbir qator bilimlarni unutibo'tdi A, bu to'rtinchi bbdaa yiziq tayyorlash to'g'risidagi darsimiz ha tamom bo'ldi